buloq suvi kabi toza qo'shiqlar. Tabiat qo'ynida baxtlanaman. Dilshod, sen har dam yordamlasan. Nodira, men sizga yordam beraman. Bu chalaq siz uchun og'ir. Nodira, yuragim senda. Dilshod, meniki ham senda. Yoshir uchrashamiz, hech kim bilmasin. Ha, tut daraxti yonib to'qiga daryo bo'yida. Sen meni uchga missasi yo'q, ma'nosi yo'qni. Men ham seni sevaman, Nodira. Sen mening ko'zimning nurisan. Nodira, men seni qo'shni qishloqdagi 35 yoshli boy yigitga beraman. Bu oilaviy qaror. Sen hali yo'qsan, qizim. Dilshod kambag'al, u kelajagini ta'minlay olmaydi. Onasiz birga bo'lishni hammalamiz Nodira. Qochib ketaylik dedi Nodira ko'zlarida yosh bilan. Hech kim bizni tanimaydigan joyda o'z kelajagimizni Dedi Dilshod va uni quchoqladi. Erta kechasi yo'lga chiqamiz. Tezroq Nodira. Vaqti yo'q. Agar butun dunyo qarshi bo'lsa ham, men hech qachon seni tashlab ketmayman. 5 kun o'tashga kelamiz. Ha, va qozi huzurida nikoh qilamiz. Mana tosh nikoh vaqti keldi. Bu eng go'zal to'y bo'ladi. Nikohingiz qabul bo'ldi. Muborak. Bu dunyodagi go'zal to'y. Nodira, endi hammasi yaxshi bo'ladi. Men har oqshom seni kutaman va mazali taom pishiraman. Biz kichik uy ijaraga oldik, yangi hayot boshladik. 1 yil o'tdi, men homiladorman. Unga Baxtiyor deb nom qo'yamiz. Uning ko'zlari onasinikidek qora, tabassumi otasinikidek mehribon edi. Ha, Dilshod, juda chiroyli. Hozir Nodira va Dilshod Toshkent chekkasidagi kichik uyda yashaydilar. Bu yerda baxtlimiz. Ular har kuni ertalab farzandlari bilan choy ichishadi. Har oqshom. Bizning muhabbatimiz barcha to'sqinlarni yengdi. Agar muhabbat chin bo'lsa, hech narsa. Nafaqadan bo'shagan farzand Rashida va Fatira mazayimiz